Assalomu alaykum. Efirda Kun xabarlari kanali. Kanalga xush kelibsiz. Reutersning 3-fevral kungi xabarlarida Qo'shma Shtatlar Fors ko'rfazida ilk marotaba rasmiy amaliyot o'tkazgani haqida xabarlar yoritildi. Reuters agentligining Pentagon matbuot kotibiga tayanib xabar berishicha, 3-fevral kuni AQShning F-35 qiruvchi samolyotlari Eronning Shahid 149 dronini urib tushirgan. Shahid 149 droni Abraham Lincoln atrofida F-35lar tomonidan urib tushirilgandan so'ng Qo'shma Shtatlar bunga hech qanday reaksiya bildirmagan. Aksincha, AQSh tomoni Eron va AQSh o'rtasidagi muammoni 6-fevral kuni Livanda diplomatik yo'l bilan hal qilishga tayyor ekanligini bildirgan. Shahid 149 dronini F-35lar tutgandan so'ng ko'plab harbiy ekspertlar shunday deb yozishmoqda. Eron Shahid 149 ni Abraham Lincolnga zarba tariqasida emas, aksincha Abraham Lincolnning lokatsiyasini aniqlash maqsadida uchirgan deyishmoqda. Agar uni Eron lokatsiyani aniqlash maqsadida uchirgan bo'lsa, Shahid 149 o'z vazifasini 100% lik natijada bajargan. Hurmatli do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling, kanalimizni qo'llab-quvvatlang, like bosing va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta, bu biz uchun juda qiziq. Uchtirnoq ichida tinchliksevar Donald Tramp Grenlandiya bo'yicha o'z fikrini bildirib o'tdi. Yaqin orada internet tarmog'ida shunday xabar joylangan edi. Donald Tramp Grenlandiyani 51-shtat sifatida Amerika Qo'shma Shtatlari safiga qo'shib olmoqchi degan. Bugun Donald Tramp Grenlandiya haqida ham o'z fikrini bayon etdi. Tinchliksevar Donald Trampning aytishicha, u hech qachon Grenlandiyani 51-shtat sifatida ko'rishni xohlamagan. 51-shtatga boshqa nomzod borligini aytdi. Bu esa Kanada, do'stlar. Kanadadan so'ng 52-shtat sifatida albatta Grenlandiya, 53-shtat sifatida esa Venesuelani ko'rmoqchiligini xabar qilgan prezident Donald Tramp. Xabarlar internet olamida juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lmoqda. Ana shuni aytishimiz joizki, Donald Tramp Eron haqida hech qanday yangi xabarlarni bayon etmagan. Tinchliksevar Donald Trampning ishtahasi kundan kunga ochilib bormoqda. U ko'proq va yanada ko'proq davlatlarni egallash istagi borligini ochiqchasiga bayon etmoqda. Eron va AQSh o'rtasidagi muammolardan xabaringiz bor, do'stlar. Albatta, Eron bo'yicha Donald Trampning ishtahasi biroz bo'g'ilganga o'xshaydi. Hozircha Eronga hech qanday tahdidlarni davom ettirmayapti. Hurmatli do'stlar, kanalimizni kuzatib borishda davom eting. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu biz uchun juda qiziq bo'ladi. Kanalga like bosing, obuna bo'ling, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Efirdagi kamchiliklar uchun albatta barchangizdan uzr so'rayman. Tinchliksevar Donald Tramp haqida ham o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.